Bugün 3-fevral 2024 yıl biz sağlam turmuş klinikasida Doktor Jalilov bemorlar bilan suhbatlarni davom ettiramiz. Navbatdagi bemorimiz Abu Bakir Tojikistondan kelgan bu jajji ukamiz. Ular 5-chi marta tashrif buyuruvchilari. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abu Bakirda qanaqa tashxis qo'yilgan edi va mana 5-chi marta kelibsizlar, demak qanaqadir natija ko'rgansizlar. Sababi 5-chi marta kelish uchun qanaqadir bir sabab bo'lish kerak, ya'ni o'zgarish. Shu o'zgarishlar haqida batafsil oldin qanaqa holatda edik, hozirgi holat qanaqa? Biz 1-chi marta biz diagnozimiz DCP, kelganimizda tonsillar kuchli edi. Ana kelganimizdan keyin 3 kundan keyin foydasini bildik. O'tirolar edi-da, endi qimildashi kamayib, tonuslar kamayib, 3-chi, 4-chi kelishlarda tishlari ham chiqmagan edi hatto. Oldin tishlarida. Keyin chiqdi, mana tishlari chiqib qoldi. Ana keyin mana 4-chi marta ketganimizdan keyin uje o'zimda suyanib, o'zi turib o'tirishni boshladi, Allohga shukr. Ana 5-chi marta bu defa kelganimizda ana divanchasiga bunday suyanib o'tirib multikini tomosha qiladi. Suyanib o'tirib. Multfilm ko'radi. Ha, Allohga shukr, yaxshi. Chaynab yuta olmas edi. Hozir o'zi bo'lgancha chaynaydi, yutadi, yaxshi yutishlari ham. Og'izlarini suv oqar edi, ishlarini ham yaxshi. Og'izlari to'xtadi. Allohga shukr. Mana nimani sezdim? U oxirgi safar kelganda o'zingizga ham aytdim, darrov ancha bolada o'zgarish bor, semirib qopti bola dedim, chunki oldingi safar ariq edi. Ishtahalari ochildi, mana pankreat zo'r ekanda, haqiqatdan ham. Pankreatni ichini o'tkazishi, mana hal qilishi, keyin immunitetni ham baland qilar ekan. Haqiqatdan kelganimdan beri Allohga shukr, biram nima bo'lgani yo'q. Ha, men hozir shunday narsalardan uzoqda yoki boshqa Allohga shukr aytmay, shunday nimalardan uzoqda Allohga shukr. Ha, men shu narsani yana bilyapmanki, birinchi kelgan holatidan hozirgi kelgan holatida anchagina o'zgarish bor, farq bor, yaxshi tomonga. Men o'tira olmasdim-da, qimildamadim, bunday shunday. Keyin qarang, og'zining bunday tomirlari ham tortardi-da. U bilinib ham turardi-da, ariqdi. Betlari pumpaloqcha bo'lib qopti, ko'z tegmasin. O'zgarish yaxshi. Doktorga katta rahmat aytaman, minnatdorman. Skidka qilib beradi yaxshi doktorimiz, mehribon. Xodimlarga ham hammasiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki o'z oilasida qabul qilib yaxshi muomala qilishadi-da, Allohga shukr. Mana bizga bu bemorimiz Tojikistondan keladi har safar. Bir narsaga e'tibor qilishlaringizni istardim. Ko'pchilik bu reklama yo fake shunga o'xshash gaplarda gapirishadi, negativ bildirayotganda. Mana o'zingiz ko'rdingiz, o'zingiz olib keldingiz. Hech kim menimcha bolasini olib chiqib turib bunaqa demasa kerak. Bu albatta bu fikrni bildiradigan odamni ham bir qator doktor Jalilovga ko'rsatib yuborish kerak. Bo'lmasam-chi. Ana shu negativ fikrlarni ko'rsatadigan odamlarni ham doktor Jalilovni qabuliga bir olib kelish kerak. Yo'q, men o'zim hatto o'tgan yili shu nimada ko'rganimda, hatto mana shu kabinetda niyat qilgan edimda, men ham bolamning o'zgarishini ko'rsatay deb. Hamma joydada Alloh beradi shifoni, doktorimiz sababchi. Doktor sababchi inshaalloh. Ixlos qilish kerak. Ixlos, ana ixlos xalos deb so'zimiz bor bizda. Xudoga shukr, mana sababchi qildi, Allohim mana shifosini beryapti, mana ushlab ham turibdi, qara. Bunda ham tura olmasdi, qo'limda aylanib turardi. Bu holatlarni ko'rganman. Men nimaga quvondim? O'g'lingiz haligi sevilgandan keyin katta ham bo'libdi-da, bunday uje oldingi holatdan ko'ra ancha o'zgarish bor. Xudo xolasa uylaymiz-a, Abu Bakir san. Ha? Uylaymiz-a, O'zbekistonda uylaymizmi? Tojikistonda. Aminasi. Ha? Ha, kelin tayyormi? Kelin tayyor ekan. Mana hammaga rahmat, shu xodimlarga ham, i doktorga ham atsilna rahmat. U asabiy ko'proq yig'lar edi. Masalan, men kelib gapirsam e'tibor ham qilmasdi-da, hozir e'tibor qaratib gapirsam gapimga javob qaytaryapti. Yig'lar edi, ko'p ham injiqlanib yig'lardi, shular kamaydi-da. E'tibor kuchaygan demoqchiman. Gapirmoq deb harakat qilyapti hozir. Mana Alloh baqalloh deb shu mana, ya'ni gapirmoqchi mana. Qani Tojikistonda mahalla ko'y, qo'ni qo'shnilar, qarindoshlar ular xursand. Ayniqsa mana shu dafa borganimizdan keyin endi biz Rossiyada turibmiz, qarindoshlar. Videolarni ko'rib hammasi ko'z yosh chiqarib xursandchilik, Xudoga shukr, chunki shu darajaga yetgan ekan. Doktorga
duo qilib o'tirishadiki, shunday doktor borligiga shukr. Alloh berdi-da bizga, Xudoga shukr. Sababchi doktorimiz katta rahmat. Sizlarga rahmat. Bizni ko'rib turgan tomoshabinlar, bizni kuzatuvchilar Abu Bakirga shifo so'rab qo'llaringizni duoga ochasizlar. Mana shu ukamiz sog'ayib ketsin iloyim. Yanagi safar shu videoga olganimizda o'zi kelib o'tirib, o'zi gapirib, o'zidan intervyu olaylik. Shuni duo qilib, bitta duo qilib, duo qilganlaringizni like bosib bildirib qo'yasizlar degan umiddaman. Hammalaringga omad. Sog'ayib ketsin, Alloh shifo bersin. Amin, amin. Hammaga shifo bersin, Alloh. Sog' bo'ling.